Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Kim u menga telefon qilgan ekan jang'a? Tushunmadim. Kim? Kim deysiz? E, o'lishmaymisan? Nima? E, kimsan emasam? Kim kerak sizga? E, jang'a mana shu nomerda menga telefon bo'ldi hozir. Yo'q, adashyapsiz. Ha, men endi tarat qilib yotgandim. Qo'taqa telefon qilasan, bu bilmasang bu nomerga. Sen uni ham olmay so'kinayapsan. Gandon kim Ko'tingga deysiz? qo'taqa, men endi tarat olay turdim mana shu, endi tarat qilaman deb yotgandim. E, sikkanim bor man, shundaymi? Qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang. Kimsan o'zi? Yo'q, o'zingga sikkaman, telefon olganim yo'q deyapman senga. Acha? E, unayini olma. Sen shu gapingni men 2 soatdan beri mana o'zim televizor ko'rib hozir pampirni ichib endi tarat qilib chiqayin deb keldim. Nima qilayman? Yo'q, sen qo'taqa menga baqirasanmi? Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga bilmasang sen? E, gandon, sen telefon qilyapsan, uni olmay tiqoraman sen. Jang'a chiqdi-ku mana shu nomerda. Mana shu nomering chiqib keldi mana ko'takashga kim qayerda nomerlar? Yushelma. So'kinmay gapir, so'kinmay gapir, uni olmay tiqoraman sen gandon. Sen bilmasang nomerga telefon qilaverma. Voy billah, gandon, telefon qilganim yo'qman. Yo'q, sen xafa bo'lma bolam. Men hozir aytyapman, endi men tarat qilib yotgandim. Sen menga telefon qilib qo'ymayapsan hozir. Nima gaping bor? Men seni o'rishib nevarasimi deyapman sen. Kallangga qutoq bila. Yoshingga sikay. Ha, qo'tag'an qilib chiqqan bo'lsa bir supuga savol qilishga menga nima uchun telefon qilasan menga? Men galaman sana telefonda gaplashgan. Sen bo'lmasin gandon. Inamning nomiga o'xshasa nima bitta bundaqa nomer bitta menda bormi qilishga? Qilib yotibdi-ku har joyda shunaqa nomer bo'lib yotibdi. Eski sen yipamisan sen, nima deyapsan og'zingga qutoq? Sen oting nima o'zi? Nima kim bu? Sikaman aka, qiziqmi? 70 boy? E, 120 bo'y, nima edi? Gaping bor. Onangni ko'takasiga 70 da tug'ilganmisan sen nima? E, to'kinmay gapir, bobang olmay chiqaraman sen gandon sho'rva. Qo'taqa telefon qilasanmi bu nomerga? Men endi tarat olib yotgandim. E, telefon qilganim yo'q. Ko'zingga qarab telefon qil, qo'taqa telefon qilasan bu nomerni bilmasang sen. Voy billah. Men Mana senga kelabmidim men 1 soat 2 soat gaplashib san. E, yipamisan sen? E, man sen вообще telefon Ko'zingga qilganim yo'q. qarab, ko'zingga qarab telefon qil-da bolam. E, ko'tmisan, deymi sen? Yo'q, Muhammad. Aralar.